Xaridorlar har doim nimani xohlashadi? Narxi arzon bo'lsin, lekin sifatli bo'lsin. Aynan shunaqasini Maryam Homsidagi tavsiya qiladi. Narxini yaxshilab eshitinglar. 95 ming so'mdan shunaqangi o'zini podarishli sumkalari bilan bo'lgan pletlarimizdan keldi. Bularni kimgadir bersanglar, sizlarni duo qilishadi. Qaranglar buni. Maza qilib ana tog'larga chiqqanda pikniklarga olib chiqsanglar bo'ladi. Shunda ikkiga buklaysizlar, ustinglarga bitta tashab, keyin bilan romantika qilib o'tiraverasizlar. Buni dachachi akalarimiz ham ko'rib qo'ysin. Kafesi bor akalarga ham maslahat beraman. Kafelarga xohlagan ranginglardan olsanglar bo'ladi. Sifati zo'r 100% paxtadan podarkalarga ham juda zo'r tanlov bo'ladi. Razmeri buni 1.60 ga 1.70 razmerda. Ushbu biletlarimiz yoqqan bo'lsa sizlarga bitta like bosib qo'yishni ayamaysizlar. Kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiringlar. Kelsanglar, xudo xolisa xursand bo'lib ketasizlar. Xohlagan ranginglardan, xohlaganingizcha olib ketaverasizlar va mana shu videoni yaqinlarga jo'natib qo'yisham. Esdan chiqmasin, barchalarni Maryam Home do'konida kutib qolamiz.